Marhabo Uz. İmon va İslom gavhari. Haliga janozada imom domla so'raydi. Qarzi bo'lsa kim ado qiladi desa, men deydi. Ana shu odamning zimmasiga o'tib ketadi mas'uliyat. Men deb javob oldim, zimmasiga ko'tardimi? Qiyomatda javob beradi shunga. Bo'lgan voqea bir imom domlamiz boribdilar. Qarzini kim uzat desa hech kim indamasmish. Aka-ukalar turibdi. Marhabo. 30 mingcha qarz bor ekan. Indamabdi. O'shatda bitta safda bitta odam qaraga menda 10 ming dollar qarzi bor. O'shini kim uzaman desa kelgan janoza o'qiysiz debdi. Rasulullah janaza o'qimaganlarga qarz bor odamga birov yuklamasa zimmasiga ha o'zlari o'qiganlar domla o'qimaysiz dedilar. Xo'p debdilar. Kim oladi bo'lmasa zimmasiga? Akalar, ukalar indamay turarmish. Keyin na'uzu billoh derazadan bir ayol chiqib ana shu qarzni men uzaman. Domla siz guvoh bo'ling, hammalaringiz guvoh bo'linglar, jufti halolimi qarzini men uzaman dedi. Ana vafoli ayolni qarang, aka asqatmabdi, uka asqatmabdi, zimmaga olmabdi, janoza o'qilmaydi desa ham indamay turarmish. Alloh saqlasin shunaqa ukadan, o'zi asrasin. Bir eshitdik qaytib eshitmaylik, ko'rdik qaytib ko'rmaylik, ilohim bunaqalardi. Kegen haligi kişi boldu debdi. Ayolı zimmasiga aldı. Hop. O kişiyem tahsillanıp şunca erkek akı ülkeler zimmasiga omagan narsani bir alıza bolup ayolı zimmasiga aldı. Ben bundan tahsillandım. Bu aciza erden kegen özü yaşaşı halatı bola çakasını bakıştırdı. Kiçkine balları yem bırakın sakırlar. Bularda bakışı var, oha kazası var. Men şunu Xudoning yo'liga keçtim dedi. Hammalaringiz guvoh bo'linglar, Allohning yo'liga shu 10 mingni keçtim dedilar. Domla siz ham guvoh bo'ling. Meni qiyomatda shu keçganimga guvoh ko'tarsa inshaalloh qaraka. Albatta dedilar. Alloh rozi bo'lsin sizdan. Janoza o'qilmasdan turib haqdorni haqqiga duo bo'ldi qarang. Ammo janoza o'qilgandan keyin hamma ukalari hayratda qolib bir ko'rishib qo'yli degan ekan, hech kim bilan ko'rishmay ketibdilar. Suvsaklarga deb. Mana shunaqalarni ham eshitdik. Allohni o'zi asrasin. Haqqul abud bandani haqqi qiyomatda hech qachon kechirilmaydi. To u rozi bo'lmaguncha. Marhabo.